Mani BTSni konsertiga kirgizishmadi. Bilasizlar, kecha 31 oktyabr kuni Kim Sok Jinni konserti bo'lib o'tdi. 10 yillik ARMY bo'lib, birinchi marta BTS konsertiga bilet olgan. Mandan baxtli odam yo'q edi. Yana bir orzuyim amalga oshdi deb 7-osmonda uchayotgan. Konsertni juda ham kutib, trend videolarni olib, juda ham katta hayajon bilan Seuldan Inchonga bordim. Juda ham baxtli edim. To'la armiylar, Jinni qo'shiqlari eshitilyotdi. Yana J-Hope bilan Jungkook ham kelibdi degan gapni eshitib, o'zimda yo'q xursanddim. Tushga o'xshardi hammasi. Keyin ro'yxatdan o'tishga bordim va hammasi shotdan boshlandi. Man Koreyaga kelganimga 2 oy bo'ldi va hali chet el ID kartamni olgan emas edim. Shu uchun menga tanishim bilet olib bergan. Chunki bilet oladigan appga registratsiya qilish uchun ID karta raqami kerak bo'ladi. Oldinroq boshqa konsertga ham o'rtog'im olib bergan bilet bilan kira olganim uchun xotirjam kira olaman deb o'yladim. Lekin meni konsertga kirgizishmadi. Chunki BTSga o'xshash idollarning konsertida faqatgina o'zingizni nomingizda bo'lgan bilet bo'lsagina kira olarkansiz. O'lib yalinib so'radim, 10 tacha xodimiga tushuntirdim, menejerlarigacha gapirdim, lekin baribir meni kirgizishmadi. Qo'limda biletim bo'lib kira olmadim. 130 dollar pulim kuyganimdan ham kira olmaganim, 10 yillik orzuyimni amalga oshira olmaganim alam qildi. Stadionni oldida hech ham ketolmasdan 3 soat yaqin turdim va oxiri yig'lab-yig'lab uyga qaytdim. To'g'risi, haligacha o'zimga kelolmayapman. Shuncha kutib borsang-u, umid qilib borsang-u, kirolmasang odamga judayam, judayam alam qilar ekan. Mayli, bu safar o'xshamagan bo'lsa, keyingi safar o'xshaydi. Chin dildan istalgan orzular albatta amalga oshishiga men judayam ishonaman. Ishongan holda davom etaman. Konsertga kirayotganda menga o'xshash xato qilmanglar sizlar. Albatta buni inobatga olinglar, yaxshilab tekshiringlar. Xudo xolasa, bir kuni nafaqat konsertning o'zidan, balki memberlarning o'zi bilan rasmga tushib, stories joylash, Xudo xolasa, nasib qiladi.